Assalomu alaykum bog'lar obunachilar. Xudo xolasa biz zavodimizda yomg'irdan keyingi holat. Mana metlarda baliq ishlaydigan bo'lyapti. Qamushlarimiz yerga ketib qoldi. Tarafga o'sha o'limiz. Taraf esa sekin bir vosini yaxshi solmayapti. Tarafda esa gençlerimiz ishlari ketyapti. Razmerlari 25, 12, 6 razmerda. Vodiyning standart ishi. Ichkaridan ko'rsatib o'tamiz. Mana ishlarimiz yaqindagi holati. Mollarimiz ichidan ham ko'rsatib o'tamiz. O'ta go'zal holatda chiqyapti. Ranglari sap-sariq bo'lib. O'zlari ham xudo xolasa o'ta chiroyli. Baho berib qo'yamiz. Narxlari zavodda o'zida 8 so'm, hozirgi kunda 7-mart sanamizdagi holat. Kimga shunday ishlar kerak bo'lsa, nomerlarni pastda qoldiramiz, aloqaga chiqaveramiz.